Muqaddas Ramazon oyiga 60 kundan kamroq vaqt qolarkan Saudiya Arabistoni umra ziyoratiga keluvchilar uchun Makka shahrini yopdi. Bunga Irondagi koronavirus bilan bog'liq vaziyat sabab bo'lgani aytilmoqda. Saudiya Arabistoniga qo'shni davlatlarda koronavirusni yuqtirganlarning aksari Irondan qaytganlardir. Saudiyaning o'zida virus tarqalish holati aniqlanmagan. Har yili 8 millionga yaqin musulmonlar umra ziyorati uchun Saudiya Arabistoniga safar qilishadi. O'zbekiston hukumat huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita umra vizasi vaqtincha to'xtatilganini ma'lum qilgan. O'zbekiston hukumati payshanba kuni Janubiy Koreya bilan havo qatnovini to'xtatish masalasini ham ko'rib chiqayotgani ma'lum bo'lgan. Payshanba kuni tongda Seuldan Toshkentga qo'ngan O'zbekiston havo yo'llari uchog'idagi yo'lovchilar sanitariya izolyatsiyasiga joylashtirilgandi. 232 nafar yo'lovchi va 12 nafar ekipaj a'zolari keyinroq karantin xonasidan chiqarilgan, ammo hali tibbiy nazorat ostida qoladilar. O'zbekiston rasmiylari koronavirusga qarshi qat'iy choralar ko'rilayotganini aytishmoqda. Dunyo bo'yicha virusdan vafot etganlar soni 2804 kishiga yetgan. Ayni paytda koronavirus markazi Xitoydan boshqa mintaqalar, xususan Yevropaga ko'chmoqda. Yevropada virus eng keng tarqalgan hudud Italiya shimolidir. U yerda yakshanba kunidan buyon 50 mingdan ortiq inson karantinda, ammo virusning tarqalishi to'xtamagan. Avstriya, Xorvatiya, Gretsiya, Norvegiya, Shvetsiya hamda Shimoliy Makedoniyada virusni yuqtirganlarning aksari Italiyaga safar qilgan odamlar ekani aytiladi. Fransiyada kasallikdan ikkinchi odam vafot etgan, Germaniya ham virus tarqalishiga hozirlik ko'rmoqda. Koronavirus bo'yicha 60 ta holat aniqlangan Amerika Qo'shma Shtatlarida Nyu-York shifoxonalari shay holga keltirilmoqda. Prezident Tramp Qo'shma Shtatlar virusni jilovlashga qodirligini aytgan.